Assalomu alaykum. Telegram bu kelajak biznes trening ishtirokchilari, sizlar bilan Ilyosbek Ikromov. Xo'p, sizlar bilan 4-modul darslarini davom ettiramiz. Bugun sizlar bilan juda ham bir qiziq mavzu, ya'ni videolarga ishlov berish, video montajni o'rganamiz. Sizlar bilan juda ham sodda, oson usulni o'rganamiz. Murakkab professional emas. Sizlarga sir emaski, Telegramdagi kontentlar orasida video kontent ham o'z o'rnini egallagan. Shuning uchun videolarga ishlov berish darsini boshlaymiz. Bugun sizlar bilan faqat kompyuter orqali videolarga ishlov berishni o'rganamiz. Keyinchalik esa qanday qilib telefon orqali video montaj qilishni o'rganamiz. Xo'p, buning uchun bizga Camtasia Studio degan programma kerak bo'ladi. Buni 8-versiyasini tortib olasizlar Google ga kirib. Hop, mana 8-versiyasi, 2020-chisi ham bor, ular pullik, shuning uchun sizlarga 8-versiyasini taklif qilaman. Bu juda ham oson o'rganishga ham bepul versiyasi. Xo'p, dasturga kirdik, dasturga kirganimizda mana shunday holatda turadi. Buning uchun hozir sizlarga men jonli ravishda bitta videoni montaj qilib ko'rsatib beraman. Montajni boshlash uchun bu yerda mana import media turibdi, shu knopkani bosamiz. Bosib, bu yerga videoni ko'chirib olishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, katalog yaratish degan darsimizni sizlar bilan hozir montaj qilamiz. Xo'p, mana video bu yerga tushdi. Videoni mana bu yerda daroshka degan joy turibdi, shu yerga olib tushib olamiz. Xo'p, mana videoyimiz tushdi. Videoda mana basib play qilib bosib kiramiz playda. Assalomu alaykum. Telegramning kelajak biznes trening ishtirokchilari. Sizlar bilan yana Ilyosbek Ikromov. Hop, mana video mana shu yerdan boshlanyapti. Endi buni ochiqcha joyini qirib yuboramiz. Bu yoqqa kerak emas bizga. Buning uchun videoni bitib bosib turib, mana bu yerda razdelit degan knopka var, shuni bosamiz. Bossak, mana bu qismi ajradi. Hop, mendan udalit qilib bossak ham bo'ladi yoki klavishdan delete degan tugmani ham bossak bo'ladi. Endi buni videoni boshiga tortamiz. Tortib yana playda bosamiz. Odamlar o'qigan erinadi. Hop, mana shu yerini ham kesoramiz. Odamlar o'qigan erinadi. Xuddi shu narsani oldini olish uchun odamlar erinadi va siz postlaringizni o'qimasdan shu joy oshiqcha ekan, mana kesib o'ramiz. Orasidan kesishni ham o'rganib olinglar mana. Yana buni shunday yopishtirib qo'yamiz bir-biriga. Ketdi. Odamlar erinadi va siz postlaringizni o'qimasdan turib katalog. Mana azizlar, mana bu yerda Telegramda Telegram kanallar mana bu Telegramimizga kirdik. Shu holatda misol uchun siz bularni o'qishni xohlamayapsiz. Sizni videolaringizni ko'rganda bekitib qo'yadigan narsalaringizni hozir o'rgataman, qanaqa qilib bekitish buning uchun. Mana video Telegram ko'ringan joyga qaytaramiz. Mana shu strelkani bossanglar sekundlarda qaytaradi. Shu yerga qo'yamiz. Buning uchun mana callouts degan tugma bor, shuni bosamiz. Strelkani bossak mana buni belgilaymiz. Hop. Misol uchun mana shu yerdan pasini ko'rsatmoqchimasiz. Razmerini shunda belgilaysiz. Mana bu yerdan ham hozirni boshidan boshlab ko'ramiz, katalog turib katalog qilib ko'ramiz. Ko'rdinglar, buni past ko'rinmayapti. Endi tugab qoldi, buni yana cho'zsak bo'ladi. Hop, katalog. Hop, shu yergacha davom ettirsak, buni bu yoqda Telegram ichkazini yozuvchan shu xato gapirilgan joyga bosamiz.
Bu text degan joy bor. Text joydan ssilkasini deb to'g'rilasak bo'ladi. Mana bu yerdan rangini to'g'rilaymiz. Hop. Mana bo'ldi. Endi buni bu yerdan razmerini kattalashtirsak bo'ladi. Yerini raqamlamız. Ana endi yozuvam chiqadi. Yoki Telegram kanalimizga kirish kerak. Yoki Telegram kanalimizga to'g'rilab yozib qo'yishingiz mumkin. Rasm xohlasa rasmlar bo'lsa kamera tugmasini bosib turib, rasmlarni joylasangiz bo'ladi. Agar rasm yo'q bo'lgan bo'lsa, matningizni to'g'ridan-to'g'ri yozib ketsangiz bo'ladi. Misol uchun hozir bitta rasm qo'yib beramiz. Ana shu joyda ham misol uchun kompyuterda nima borligini odamlarga ko'rsatmoqchimasiz misol uchun. Bu joyini kesib olamiz, rasm chiqqanda davom etib ketaverar. Ya'ni papkalarni istab, qidirib, rasmlarni topgunizcha vaqt ketib qoladi, shuning uchun shu joyini ham kesib olsangiz bo'ladi. Mana shu joygacha kesib olamiz. Hop, endi mana bu yerga yana bu yerda Telegram bemalol o'chiradi. Ochildi. Shu yerga yana buni qo'yib qo'ysak bo'ladi. Buni har xillari bor, o'ziga yoqqanini qo'yib olasiz. Postimizni bemalol ko'chiramiz. Uzoqqa o'tib ketmaslik uchun ko'chiramiz. Joyidan qaytarishimiz kerak. Kirim yozuvlarini kesib yubordik. Bu yerda yana qo'shimcha funksiyalari bor. Kutubxonasi bor. Postoyan ishlatadigan narsalarni shu yerga ko'chirib olsangiz bo'ladi. Layoutni qo'yadigan narsalarni o'rgandik. Mana har xil belgilar bor bundan tashqari. Zoomda videoni yaqinlashtirib uzoqlashtirsangiz bo'ladi. Masalan, so, qaysidir joyi kerak bo'ladigan bo'lsa, buni yaqinlashtirasiz. Videoni shu joyga qo'yamiz. Sizlar bilan bugun Telegramda yaqinlashtiradi. Sizlar bilan yana Ilyosni mikrofon joylashtirish kerak bo'lsa, yana qaytaramiz orqaga. Sizlar bilan bir bugun Telegram lara kerak joyini yaqinlashtirib, Ilyosni mikrofonlashtirib olamiz. Sizlar bilan bugun hop, bizga kerak emas. Ochamiz. Hop, audio degan joyda buni ovozini yana ham balandroq qilsak bo'ladi. Mana bu hozirgi ovozi. Telegramda balandlandi. Katalog yaratishmadi. Ko'rinmagan sababi ularni kesib chiqqanmiz. Oralarini alohida-alohida bo'lib ketgan. Ha, shuning uchun bular alohida-alohida ko'tariladi. Bu yerda mana har xil o'tuvlar bor. Misol uchun mana kesilgan joydan keyingisiga o'tadigan joyda effektlar qo'yib qo'ysak bo'ladi. Misol uchun buni olib tushamiz, mana shuga qo'yamiz. Hop. Asli kerak chunki odamlar erinadi va siz postda
uzun bo'lib ketmasligi kerak, chunki odamlar erinadi va shaxmat bo'lganini. Buna tashqari bu yerdan yana qo'shimcha imkoniyatlar bor. Bu yerdan mana zaps qilsangiz bo'ladi. Hop, visual properties deganini keyinroq o'rganamiz. Albatta, voice narration degan joy bor. Masalan, videoda aytolmagan gaplar qolib ketgan bo'lsa mana shu yerdan nacha zapis qilib turib, shu joyiga qo'shimcha qilib gapirib qo'ysangiz bo'ladi. Quizingda mana savol-javob viktorinalar qilsangiz bo'ladi, videoda o'zida. Lekin bunga ssilka ulab qo'yish kerak bo'ladi. Offline rejimda ko'ra olmaymiz, faqat onlayn rejimda ko'rolishi mumkin xolos. Captionsda bu yerda subtitrlar bo'ladi, videoda subtitrni yozib chiqsangiz bo'ladi. Ya'ni o'zbekcha video bo'lsa, ruscha subtitr yozib chiqsangiz bo'ladi. Xo'p, endi bizning keyingi qiladigan ishimiz bizga kerak emas. Ishlar. Shuni sahnani tikib olamiz. Birinchi mana producer and share degan joydan mana bu yerdan MP4 qilib sahnani qilamiz. Dalayni bosamiz, bu yerdan qayerga sahnani qilish belgilab olamiz. Gotovo degan tugmani bosamiz, sahnani bo'lishni boshladi. Xo'p, azizlar, davom ettiramiz. Camtasia bilan ishlashdi. Mana bu yerda tayyor introlar qo'yganman videoni boshlanishidan oldin. Mana intro uchun pastga ko'chirib videoni boshlanishiga oxiriga qo'yib olganman. Endi sahnani qilgan videoyimizni bu yerga qo'yamiz. Hozir bu yer videoyimiz yoqib tushirib olamiz. Assalomu alaykum. Telegramni kelajak biznesi mana video ketdi. Hop, orqa fonga muzikalar qo'yib olsak bo'ladi. Videoga ovozidan qo'shiq ovozini pasaytirib qo'yamiz. 25% premium stock. Sizlar bilan yoshlik video ovozini ko'taramiz. Sizlar bilan bugun videomiz shu yergacha ekan, bu yog'ini qirib yuboramiz. Kiringiz, bu yog'i. Videoga oxirini ham tortamiz. Keyingi darslarda ko'rishguncha sog' bo'linglar. Video yakuni. Bundan tashqari bizda ijtimoiy tarmoqlarimizga a'zo bo'ling degan videochalar qilganmiz. Bularda ham kerakli joyga qo'yib qo'yamiz. Xo'p, buni qilish uchun biz YouTube ga kiramiz. Ijtimoiy tarmoqlarda tayyor videolar bor YouTube da. Kirib ko'chirib olsak bo'ladi. Green screen, social media turibdi, shuni bosamiz.
Muhtarmonlarda bu videoları var. Biz yapmamız talep kes olar. Ama her türlü variantlar var. Videoda YouTube'dan video köçürüp alıştı, çöntürüp oturmayayım ben çünkü bunu çöntürgen nasıllar ki. Video kesit gördüler. O zaman şu YouTube'daki videoda köçürüp aptırıp üzüler ki. Kereli join'ı kırkıp alasılar, kırkıp sahrenk koyasılar. Sahrenk koygenlerden ki bir ki import koyasılar, import kalır. Endi orqadagi yashil fonni yo'qotish kerak. Yashil fonni qanday qilib yo'qotadi? Hop. Misol uchun mana shu video. Mana shu videoda ko'k fonni yo'qotishimiz kerak. Buning uchun more degan joydan visual properties degan joy bor, shuni bosamiz. Birinchi mana videoda yoqib tushirib olamiz. Tushirib olganimizdan keyin mana vizualni bosamiz. Endi udalit svet degan joy bor. Udalit svet bosamiz. Ko'rdinglar? Oxir ham yo'qoldi. Xuddi shuni men qirqib o'zimizga kerakli Facebook'dan aloqada, Instagram'dan aloqada qilib ko'chirib olganmiz. Qirqib o'zingizga moslab olasiz. Biz ham xuddi shunaqa qilib moslab olganmiz. Mana bu yerda Telegram turibdi. Endi bu yozuvni qanday yozamiz degan joy bor. Misol uchun bunga yozuvni mana bu yerdan tekst yozishni o'rganganman. Hali o'rgandik. Yani text degan javob, shuni bossiz. Mana bu yerda yozsiz bo'ladi. Hop, endi buni o'zgartirish uchun mana yozuvni o'ziga bosamiz. Misol uchun mana patok dynamic pul oqimi biz avvalgi silkamiz shunaqa edi, hozir pul oqimini birinchiga yozib qo'ydik chunki ko'pchilik poisk berganda pul oqimi deb poisk beradi. Portok dzenik ketmas, shuning uchun pul oqimini oldinga chiqarib qo'ydik. Pul oqimi portok dzenik. Mana bo'ldi. Yozuvi bir tekstda ketaveradi. Shuning uchun lekin shu bilan birga aqlli kontentlarni ham juda ham muhim bo'lib ketmasligi. Hop, ijtimoiy tarmoqlarda siz ijtimoiy tarmoqlaringizda bemalol reklamasini olib borsangiz bo'ladi bu yerda. Ya'ni Telegram'dan başka ijtimoiy tarmoqlaringizga shu videolaringizni ko'rgan odamlar obuna bo'lishi mumkin. Telegram'dakini ko'rdik. Bu YouTube kanalimiz, bunisi Instagram'niki. Bunisi Facebook. Hop, azizlar mana videoni ko'rdik montaj qilishda. Endi bunga yana nima kerak bo'ladi? Agar mana bu joyda o'zingizning videoingiz bo'lsa, ya'ni o'zingizning shaxsiy videoingiz bo'ladigan bo'lsa, siz bu yerga slayd qo'ymoqchi bo'lsangiz, ya'ni slayd kattaroq ekranda o'zingiz bir chekada ko'rinib turadigan holatga keltirmoqchi bo'lsangiz, rasm holatiga keltirib olib slaydlar bemalol foydalansiz bo'ladi. Misol uchun mana shu rasmni slayd ko'ramiz. Hop.
like'ımız. Endi bu yerga mana videoyingiz ko'rinib turishi kerak. Buning uchun mana shu slaydni o'ziga mishkan o'ng tarafini bosib, zadniy planga bosamiz. Zadniy planga bosganimizdan keyin videoyimiz oldinga chiqadi, u orqa fonda qoladi. Endi mana bu yerda nuqtalar bor, shu yerdan videoda razmerini kichraytirib qo'ysak bo'ladi. Videomuzu kichraytirib qo'ysak, bunu xohlagan joyimizga yetib uzaytirib qo'yishimiz mumkin. Slayd qayergacha ko'rinishini xohlasangiz, uzaytirib qo'yasiz. Assalomu alaykum. Telegram biznesi. Mana bu yerda o'zingiz bu yerda o'zingiz gapirib turaverasiz. Boshqa videolarimizda ko'rgansiz buni qanday qilganimizni. Vermoqchi bo'lgan insightlaringizni slaydga yozib qo'yib qo'yasiz. Bu yerda o'zingiz ko'rinib gapirib turaverasiz. Hop, bu videolarga nimaga o'zimni ko'rsatmasdan so'mga qilyapman? Chunki o'rganishlar kerak bo'lgan narsalar ko'p bunda. Shuning uchun chalg'imasliklar uchun o'zimni videoimni qo'ymadim. Asosan mana shu montajni o'rganishlar kerak. Hop, buni ham o'rganib oldik. Asosiy bizga kerak bo'ladigan narsa mana shular. Azizlar, endi qilishimiz kerak bo'lgan narsa bu videoyimizni sahnaga qo'ysak bo'ldi. Hop. Sahnani qilamiz. Keyingi darslarda ko'rishguncha sog' bo'linglar.